Dubaydagi dramatik voqealardan so'ng mashhur qo'shiqchi Munisa Rizayeva O'zbekistonga qaytdi. Xonandaning so'zlariga ko'ra, u o'sha paytda hayoti xavf ostida bo'lgan va qanday qilib omon qolganini aytib bergan. Keling, yaxshisi Munisa Rizayevaning o'zidan eshitamiz. Albatta, videoga like bosishni unutmang. Qanaqa qilib biz tirik qoldik? Bizning uyimizga bespilotnik qulab tushdi. Avvallo sizlarga kattakon rahmat aytmoqchiman. Bu men uchun qanchalik qadrli ekanligini tasavvur ham qila olmaysiz. Men sizlarga ta'zimdaman. Sizning g'amxo'rligingiz va muhabbatingizni his qilish men uchun juda muhim. Qayg'urgan, duo qilgan, yozgan va qo'llab-quvvatlagan har bir kishiga rahmat demoqchiman. O'sha kuni biz uyda zalda o'tirgandik. Katta vitrajli deraza bor edi va men xuddi nimadir sodir bo'lishini oldindan sezayotgandim. Ko'chaga qarab turgan edim. Deraza yonida o'g'lim nyanya bilan o'tirgan edi. Kutilmaganda ko'z oldimda bespilotnik bizning binoga qulab tushdi. Bu juda qo'rqinchli edi. Men, xo'jayinim, o'g'lim, qaynonam, nyanyam hammamiz vahmaga tushib tezda uydan chopdik. Parkovkaga tushib, u yerda 3 soatcha o'tirdik. Shu payt menda shunaqa darajada vahma boshlandi. Qayoqqa qochishni, nima qilishni bilmadim. Faqat o'g'limni himoya qilishni o'yladim. Keyinchalik xo'jayinim mashina tashkil qildilar. Bizni boshqa shaharga, Rasilxemga olib ketdilar. U yerda 2 kun o'zimizga kelishga harakat qildik. Namoz o'qidik, duo qildik, Allohdan so'radik. Alloh senga omonat dedim. Bir-birimizga dalda bo'ldik. Keyin uyga qaytib xavfsiz fursatni kutishda davom etdik. Hozir Allohga shukr, hammasi tinch. Bu lahza men uchun haqiqiy sinov bo'ldi va oddiy haqiqatni yana bir bor eslatdi. Pul hamma narsani hal qilmaydi. Hayotda eng muhimi xotirjamlik. Yaqinlaring sog' salomat bo'lsa, o'zing sog' salomat bo'lsang, qo'l oyog'ing omon bo'lsa, buni hech qanday pulga sotib olib bo'lmaydi. Yaqinlaringizni ehtiyot qiling do'stlar. Boshingiz uzra tinch osmoningiz bor. Bu narsani qadrlang, asrang. Bu eng katta boylik va uni hech qanday pulga sotib olib bo'lmaydi. Yaratganning irodasi bilan kecha ona yurtimizga qaytib keldik. Alhamdulillah, biz tirikmiz va yaqinlarimiz yonimizda. Biz O'zbekistondamiz. Kattakon hammaga rahmat. O'zingizni asrang. Eng asosiysi shu. Men sizlarni juda ham yaxshi ko'raman. Yana bir bor duoingiz uchun katta rahmat. Men ta'zimdaman.